Safarga qo'rmang. Biz yana oldingizga keldik. Eng qizig'i yangilik bor dedingiz. Турецкий stulmi bu? Ha, турецкий kreslolar. Турецкий kreslo tushib chiqadi. Tushib chiqadi. Bitta tushib chiqishini ko'rsataychi. Eng qizig'i ruchkali aylanadi ham, ha? Xarajat Buni yaxshi. olishsa o'ta chiroyli, o'zlari uchun ajoyib holatda ekan. Bunimizni narxi o'ta qulay qilib berasiz. Oxirida aytaylik, ha? 350 ming qilib beramiz. 350 ming qilib beramiz. 350 ming qilib beramiz. Bo'ladigan narxi. Bo'ladigan narxi. 350 ming so'm. Bularimiz-chi? Kreslolarimiz bular narxi 400 ming so'mdan. 400 mingdan tanlab olishi. Tanlab olishgan boshqa qatorda. Mana shu qator boshqachami? Boshqacha. Mana shu hammasini mana 400 ming so'mdan tanlab olish. Ofisno kreslolar, holatlari zo'r. Bular tushib chiqadi eng qiziq hammasi. Mana jigarrangini qarang. Rosa siz bob aka 400 mingdan tanlab olish ekan. Bu tomonimizdagilarchi? Bu tomondagilar 700 ming so'mdan qilib beramiz. Bularni 700 ming so'mdan to'rttasini, ha? Hammasi to'rttasini. Bu ofisno ekan, mana Ferrari versiya holatdagisi ekan. Bu tomondagi mana sartaroshlarimiz uchun. Mana Hoji bobo o'tiribdilar. Bu sartaroshlarimiz uchun qancha bu? Mana bunisi 650 ming so'm rabotcha. 650 ming so'm. Ha. Bunisi 800 ming so'm qilib beramiz. Bu yangi holat. Yangi. 800 ming so'm. Qani Ha. ishni o'zi qilib beramiz bundan. Bundan tashqari bu hoji akalar o'tirishganlar ham bor. Hoji aka yaxshi ekan yumshoqligi. Bular ham mana qiziq o'tirishdi. Shularimiz ham narxi nechi pullar? Bular 1 million 100 mingdan qilib beramiz. 1 million 100 mingdan. Jupi, jupini olganga 2 million 100 ga berib yuboramizmi? Yo'lda qilib beramiz, kelishamiz. 2 million 100 qilib beradi jupini olganga. Bundan tashqari mana sushilkani yangicha versiyasi ham bor ekan. Bunimiz turish qancha? 150 ming so'm. 150 ming so'mga shuni berib yuboriladi. Ha, telefon raqam 94 lik 94 lik 495 495 22 19. 22 19. Manzil Namangan shahar Mashhadda. Mashhadga bo'lishaveradi. Dastlabki xizmat mavjud. Undan tashqari kreslorimiz sartaroshligi qanaqalar bor og'zaki? Hozirgi masalan bosh yuzga kreslolarimiz bor, domkratni yana har xil turlaridan bor. Ko'rishsin, ko'rishsin, yoqsa olib ketishadi. Ha, shu rasm tashlab yoqtiramiz. Mana kreslorimiz yetarlicha.